Bir o'jar yosh toshbaqa, injiq, bebosh toshbaqa onasiga Dad! debdi. Menga iloj top! Debdi. Keragi yo'q kosamni. Bunda yurish osonmi? Xalaqit berar, qarang. Chopaman sekin, arang. Quyonni ushlolmasam, sichqonni ushlolmasam. Ona sho'rlik yupatar, bola ko'nglini ko'tarar. Kosang joningga huzur, bolam. G'alva qilma, qo'y, tek yur. Senga qalqon usti bosh, gapga kir, bo'lma bebosh. Yo'q, yo'q, yo'q! Deb o'rmalab qaysar, onasin jirkib vaysar, kosasin uloqtirar, parcha go'sht bo'lib yurar. Ammo jilolmas xittak, botar tosh va cho'kirtak, yalang'och yurish kulgi, ko'rsa hap yutar tulki. Jish toshbaqa yurolmay, chopolmay va turolmay, kosaga kirar qaytib, onaga Uzr. aytib, endi o'jarlik qilmas, ona so'zidan chiqmas.